Ham gaz konforka, bu ovqat pishirsa bo'ladi. Ha. Tepasida mana ovqat pishiriladi. Endi pastida pechkasi bor. Pechkasi ham gazga yonadi mana. Shashlik pishirsa bo'ladi mana, grill pishirsa bo'ladi. Orqasida pechkasini ikkinchi xonaga chiqarib yuborib, mo'ri ulab qo'ysa ham bo'laveradi mana. Дальше ulab ketaverasiz. Bitta xonani, bu xonanisida mayli bitta devorni teshib, buni o'tkazib yuborasiz. Issig'i ham baland mana. Bo'ldi, kuydiradi. Ham pechka, ham gaz konforka. Bu. И холодильник imiz Saratov sotiladi. Ketaveramiz. Orqasini ham olaver. Чётки orqalari remonti zo'r. Motorlari mana qilich. Yangidek masla. Yaxshi saqlangan. Oldin ol. Saratov российский холодильник. Mana. Чётки saqlangan, бережно saqlangan. Mana tillarang ichlari. Tillarang чётки mana. Zang pangi yo'q. Holati zo'r. Gaz konforkamiz 700 ming so'm. Холодильник imiz 750 ming so'm. Bu motoxosxonamiz ham sotiladi. 150 ming so'm. Yangi deb bu mana top-tozalab qo'ydi. Rossiyskiy bu ham. Bu ham hammasi rossiyskiy.